6000 pulu bor ekan shu bilan. 6000 dollar puli bor, 61 ming yurgan, 2014 yil Gentra bor ekan egalaridan. Do'stlar, Gentra'ni 1 euro 15 ga 16si 98 ming yuribdi. 10,5 ming naqdga ekan, endi variantga deganda bir 6-7 ming pul bilan telefon qila olasizlar. Yangi. Captiva'ni 2011 yilda ishlab chiqarilgani bo'ladi sizlarga, aziz obunachilar. 2007 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi tozasi ekan, juda go'zal mashina. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Do'stlar, Gentra'ni 1 euro 15 ga 16si 98 ming yuribdi. Qorasidan sizlarga tanishtirib o'taman avtomashinani. Balon holatlari yangi ekan. Yangi chiroyli holatda. Salonlari bilan bir tanishib ko'rsangiz, lyuks saloni bor, chexol, poli ko'ri degandek, barvo mashinani, o, telefon zaryadchi qilib berishdi. Audio sistemaga Pioneer. Yaxshi, chiroyli holatda Gentra tarpetga arshivkalari. Go'zal, chiroyli. Aka, buni tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zi mingan mashinangiz. Kelindi nomida, endi olib sotarib bassiz demoqchiman. Tushunarli. Egalarida turibdi. Ko'pchilik obunachilarimiz egasini olgan qiziqishadi, shuning uchun ma'lumotini yetkazamiz. Standartli tormoz, konditsioneri bor, gazlar chunchpa kerakni qo'yilindi, akkumulyator holatlari yangi ekan mashinani. Aka, motorda chiqimi yo'qmi? Hada o'ylachi. Hada o'ylari ham zo'r, motorda ham chiqimi yo'q dedilar akam. Qorasidan qiziqqanda egasidan aka. Gazi temir, ko'rdik. Qo'yan komplekt hammasi bor, dam kirati bor, zapas balon bor, apteskagini tushitil. Hamma narsa joyida, mujassam. Aka, kraskasi qaysi tomonda qanaqa endi? Toza mashina. Pulini qancha aytyapsiz? 1000 dollar. Olda metdi. Hozirroq qashqachalari bor ekan, lekin kraskasi toza. Pulini aka kelishtirib aytinglar, egasidan olaman degan bo'lsa, xudo xolasa berib yuboramiz. 1600 narx aytganmi, kamida? 96 dan o'tib beramiz. O'tib beramiz. Bermagansiz bo'ldimi aka? Sodada baho. So'rashyapti, har xil. Hali bir yopish sodasi bo'lgani bo'lmadi. 5-6 ming puli borgan, kelishib olamizmi? Xudo xolasa kelishib. Kelishilaveradi, do'stlar. 15 ga 16, 98 ming yurgan, kraskasi toza, 5-6 ming pulga ham kelishilinadi. Yoki 96 dan kamroq. Telefon nomer? 90li. 172-42-62 bozorasiz bersan aka, salomat bo'ling. Do'stlar, endi aytilish narxi bo'ldi. Bemalol talash-tortish qilib savdolashib ko'raverasizlar. 2018 yil 43 ming yurgan Gentra'ni sizlarga tanishtirib ko'rsatib o'taman obunachilar, ma'lumotlari bilan. Balonlar Nexon deganidan qo'yilgan ekan. Holati yaxshi, mana ko'rsatib o'tsam. Chiroyli holatda. Salonlari bilan ma'lumotlarini yetkazamiz. Pozitsiya bo'yicha birinchi pozitsiya. Lyuks salon. Chexol taqilgan avtomashinamizga bari bor. Avshikalar yaxshi, chiroyli. Tarpetka holatlari go'zal. Labo'yda hozir oyoqroq bor ekan, ko'ringayotgan bo'lsa. To'tachambarakli rul. Poli ko'rilari ham bor mashinani. Baki o'ylar yig'iladi, shunga pumka qilinmadi. Aka, motor hada o'ylar yaxshimi? Hech qancha yurmayapti, yangi mashina ekan. Yaxshi, endi hali bir qiziqqan odam motor hada o'yin so'ramikin deb ko'rib turgan odamga so'rab qo'yamizda. Benzinda avtomashina, gazlari yo'q. Bu haqiqiy ravonmi yo ravon qilinganmi? Haqiqiy yevro ravon avtomashina. Mers pardalar qo'yilgan ekan, oyna bilan birga tushib chiqadigan.
Dokumentlarini ham bir so'rab o'tamiz. Orqa holatlari yaxshi, gazi bo'lmagan, tamkirat, balon kulich. Hamma narsa joyida, 786 nomeri bilan. Generallik qilib beramizmi dokumentini? Dokumentda muammo yo'q, generallik bo'ladi. Kraskalari? Kraska bitta kirillarda bor. Bitta olamiz. O'ng tomon kirillarda kraskasi bor, qolgan joyi toza. Puli? Nodirbek 10.5 million. Kamini qilamiz. Kelisha olamiz. Barterga variantga ham ketadimi? Kelishamiz, xudo xohlasa. Kelishilinadi. Obunachilar qiziqib ko'ringlar. Barter variant bo'laveradi. Telefon nomer 93lik. 93 787 70 70. 787 70 70 raqamlariga bog'lanasizlar do'stlar. 10.5 million naqdga ekan, endi variantga deganda bir 6-7 ming pul bilan telefon qila olasizlar. Yangi avtomashina. Bozorlarni bersa yaxshi kunda ko'rishaylik, o'g'il. Salomat bo'linglar. Qiziq ko'ringlar, mashina yaxshi, plus yaxshi odamlarda turibdi inshaalloh. Sizlarga bozorda dehqonlardan davom etaman do'stlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Ayza obunachilar, ko'ringlarchi, Toshkent nomer ekan. 61 ming yurgan deymi aka buni? 61 ming yurgan. Zapaskas tushmagan. Orqasiga odam o'tirmagan, zapaskas tushmagan do'stlar. Mashina holati yaxshi. Toshkent nomer qana bo'ladi ishimiz aka? Davernis oldi sotdi, muammosi yo'g'i. O'zlarining mashinalari pozitsiya bo'yicha birinchi pozitsiya avtomashinamiz. Ashkalar yaxshi, tarpetka holati go'zal, audio sistema bar degandek, uchta chambarakli rul, mejigar pulti bor. Old orqasini ochamiz. Davom etamiz. Shumka-pumka qilinmadi. Yangiga pul yetmayotgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, ko'rsalar ham bo'ladi mashinani. Motor-patori yuvilmadi, o'sha zavod holatda chiqqancha turibdi, haqiqatdan. 61 ming yurgan mashinani beryapti do'stlar. Chiroyli, gaz-pas qo'yilmadi. ABS konditsioneri bor. Mashina yaxshi. Bo'ladi. Orqasini ochib ko'ramiz, shu gazi bo'lganmi yo'q, bo'lmagan, zapaskalar tushmagan ekan aytganlardek. Dalkirat, balon kulich, hamma narsasi o'rnida, orqasiga daje odam o'tirmagandilar, orqalarini ham bir sizlarga ko'rsatib o'tsam, shomlari xudo xohlasa yangi mashinani beryapti. Aka, kraska petno metno yo'qmi aka? O, tagida eshikni tagida narigi tomonda petno bor. O'ng tomon orqa eshikni tagida petnosi bor, ko'rsatib ko'rib olaveradi ustasiga. Narxini qancha aytyapsiz aka? Yopishtirib aytinglar. 8800. 88 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz ham bo'ldimi aka? 8.5 mingga bermadik. 8550 ga bermadik. 8800 bo'lariga yaqin aytilyapti ekanda, aka bir 4000 puli borga aqaba qilsak o'ladimi? 6000 puli borga kelishaveramiz. 6000 dollar puli borga 61 ming yurgan 2014-yil Gentra bor ekan, egalaridan kelishasizlar xudo xolasa. Telefon nomer 88lik. 88lik. 990. Aha. 6808. 990 6808. 6000 dan kamiga bo'lmaydimi aka? Kelishamiz. Kelishilinadi do'stlar, telefon qilaveringlar. 6000 dan ozroq kamiga ham kelishilinadi avtomashina. Captiva'ni 2011-yilda ishlab chiqarilgani bo'ladi. Sizlarga obunachilar tanishtirib o'tamiz. Qorasidan xudo xolasa bu ham ancha tik mashina, chiroyli bo'lib turibdi. Qancha yurdi aka bu? 176 ming yurdi. 176 ming yurgan. Kapon ma'lumotlarini yetkazamiz bunisini ham. Avtomat eko rejimlar bilan birga cruise control'li rul qo'yilgan avtomashinamizga. Cruise control adashmasam shu avtomobilda yo'q. Captiva'ni juda ham kam sonlilikda chiqqan. O'zining salon avtomashina bo'ladi. Avtomat korobka. Go'zal, shu telefonni hozir yoqdimi? Xo'p, aka, buni motor hadovilarda chiqimi yo'qmi? Buni ham motor. Xudo xolasa, yaxshi, motor hadovilar yaxshi. 3 avion motori bor. Avtomobil metan gaz bilan jihozlandi. Endi hozircha byudjetli variantdagi Captiva desa bo'laverar ekan. Kraskalar petnolar toza. Kraskalari toza. Men xijolat, anjon partiya orqalari. Difuzorlari bor. Ustalikdan ekan ikkita. Ustalikdan ikkita metani bor. İşte mashina holati chiroyli holatda. Yaxshi. Sakadiska. Go'zal bo'ladi. Qiziqib savdolashib ko'raverasizlar. Aka, puli qancha edi buni? Buni 14.5 ming dollarga beramiz buni. 14.5 ming dollarga beramiz. Bu ham chaman mashina. Xudo xolasa o'sha Zohid akamizni aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Ekranda raqamlarini qoldiraman. Variantlari o'sha bundan oldin ko'rsatgan Captiva'miz bilan bir xil inshaalloh. Anovi
Baholasa dostlar, maşinani aytib o'tganimizda yetkizib berish xizmatlari ham bu akamizga bunalarsaga ham baholasa. Ilovorlar inshaalloh telefon qilib olasizlar do'stlar. 2009-yil Captiva obunachilar ko'ringlarchi, sizlarga ma'qul bo'ladigan avtomobillardan bittasi degan umiddaman. Captiva birinchi ko'rinishi. Baholasa ma'lumotlari bilan aytsangiz, balon holatlar ancha yaxshi, chiroyli. Dor holatda. Kesapangidan zo'r. Kesapangidan yaxshimi aka? Salonlarga ko'rsatib o'tamiz. Qancha yurdi deydi aka buni? 248 000 yurgan Captiva abagrevsinalar bor. Ko'shinli salon avtomashinasi. Yaxshi avtomat, kilometr kontrol. Baholasa bor avtomashinamiz. Captiva birinchi ko'rinishi bo'lsa ham Captivada. Oldini ochaylik-chi buni. Oldida qanday motor turibdi? Ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bismillah. Ana chuk kabion motor 2 metr 4 ta klapan 6 ta Porsche. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Omonmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaygina. Kimlatirlar yaxshi. Oldi ko'rinishidan ham ozroq taxmin qilamiz mashina. Inshaalloh qarab yaxshilab minilgan mashina. Propanlari bor. Kapsula tabletka. Tabletka bo'ladi-a bular-da ko'proq. O'sha pastiga. O'sha zapasiga tushadigan o'sha mana. Tabletkadan bu joyda mana. Kopeydiyonları bile çıralı yıkılıp Captiva yaraştırıp koysken arkada üçüncü kotor koşun yorunlukları o zaman orunu da yani bünge metan koyu varış mümkünü de yok ki bu ne propan koyun diye yakışı dakimin daverini saldı saldı bir turadı mı kireske pitno Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nashetda hoziroq kreskasi bor, petnochasi. Qoyan joylari toza. Puli qancha aka buni? Puli 11 ga kami bor. 11 dan o'tib beramiz. Bermaganlar ham bo'ldimi aka savdoda? Qilishyapti endi. Qani yapti? Savdo qilasin. Naqdini gaplashaveramiz, ne? Bo'laveradi. Motor xadoylariga javob beriladi aka. Yaxshi. Barter bor deyman. Barter bor, kelishaveramiz. Variantgacha aka. Naqd puli. Dokumentariyani sol-sotib bo'ladi. Telefon nomer 93 77 67 aka bozoringizni bersin. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Salomat bo'ling. Do'stlar, qiziq ko'ringlar avtomashinaga. Lacetti obunachilar 2005-yilda ishlab chiqarilgan, lekin juda ham istarali, chiroyli ekan mashina. Men ko'pchilik obunachilarimiz bilishadi, xudo xolasa, chiroyli, yaxshi narsa tavsiya qilishni yaxshi ko'raman. Qancha yurib bo'ydi endi aka? Atrezo balonlari bor. 295 ming yuribdi. Pozitsiyasi 2 sidini yangi qo'yildim bunga aka. Hamma yo'q. Hamma yo'q radno. Nimalarimiz? Savshibka, stavkalarimiz, ikkiniki, chexolimiz, sidinasi. Birdikiga o'xshayapti. Barlari bor avtomashinadan. Hozir bir aniqlik kiritib qo'yamiz sizlarga. 2005-yil Koreyski mashinalari, poli chexollari bor. Avtomashina birinchi pozitsiyada ham shunaqa nimalar bilan chiqqan ekan mana bilib olinglar. Bilmaganlar bo'lsa. Chumka pumkasi yo'q mashinani. Motor hadoylar yaxshimi aka? Motor hadoy yaxshi. 1.6 motor. Tomonda ABS tizimimiz yo'q, konditsioneri ham yo'q. Prostoydan ekan avtomashina. Gidrolikasi bo'ladi hatto. Akkumulyator holatlari yangi, zapravochni oldida 3-chi pakalikni. Gaz avtomashina yaxshi, chiroyli. Istarali aka. Oldini ochamiz. Gazi temir, zapasi yana bir ko'rsatsak. Orqa holatlari mana chiroyli. Orqalari mana udar yemagan, boshqa bo'lmagan do'stlar. Dastirat. Dokumentlar qanday bo'ladi aka? O'zim nomimda. O'zingiz nomingizda muammo bo'lmaydi, egalaridan. 6000 baho aytyapsiz, kami bormi? Kami bor. Kelishtiramiz. Bermaganimiz ham bo'ldimi? Savdoda baho qilishdimi? 54 ga bermadi. 5400 ga berilmadi. Qo'shilsa ketadi yo butun puli bilan telefon qilsinmi 54 ga? Butun puli bilan bo'lsa qila olamiz. 5400 butun puli bilan telefon qilinglar, kelishilinadi do'stlar. Avtomashinaning holati yaxshi. 3000 puli borga variantga ham beramizmi? Yo, varianti yo'q. Variantga yo'q, naqdga faqat. Telefon nomerimiz 91 605 71 ga telefon qilinglar do'stlar. 5400 pullarga chiroyli avtomashina Lacetti do'stlar. Xo'p bo'ladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt aybunachilar ko'rsatib, ko'rib o'tamiz sizlarga, ma'lumotlarini yetkazamiz. O'zingiz mashinangizmi aka? O'zlarining nomlarida avtomashina
Yürgen kaç yürüp boydu? 215.000. 215.000 yürüdü. Halol yürgen. Pozisyası birinci pozisyon. Oldini orqasini ochamiz. Motorlari ochilmagan ekan. 215 ming yurib ochilmagan motori bor. Nejigar pult pataloylar. Ko'rinadimi? Qilingan chiroyli qilib pataloy qilishgan ekan akamiz. Egalari nejigar pultlari bor mashinalari. Nejigarlari bor. Shampan rangda. Motor ochilmagan holatiga yog' rasxoti yo'qmi chiqib aka? Hech qanday rasxoti yo'q. Oladi minadi. Standart motorimiz 5 konditsioner, gaz zapravka oldida 3-chi pakelini gaz, Atlant akkumulyator. Hamma sofkalari ham chiroylidan qo'yilgan. Labo'da ozroq yorug'i bor ekan avtomashinani. Hop, orqa holatlarini ko'rsatsak, tumaloqqini gaz, temir. Bismillah. Orqada arqon, hamma narsa bor ekan. Pollari ham go'zal, chiroyli holatda turibdi avtomashinaning rangi. Bless champan ko'rinmam turibdi bir qator ta'kidlab aytib o'tamiz. Aka kraska pitnorix topkalari qaysi tomon? Kraskasi yo'q, top toza mashina. Narxi qancha aka? 7.5 kami bor. 7.5 dan o'tib beramiz. Kami bor. Bermagansiz ham bo'ldi, aka savdoda baho qilasiz. Endi olib chiqdim. Endi olib chiqding, hali savdosi bo'lmadi. Yarim pulni naqd odamga ham kelishamizmi aka? Faqat naqdga sotaman. 7 ni kamiga ketadimi aka? Yo'q, endi bu yoqqa xudo biladi. Peshana. Bozor biladi. Bozor biladi. Aloqa chiqib o'rasizlar egalaridan ko'p bil do'stlar, holat ideal holatda. Telefon nomer 90lik. 90 547 95 05. 547 95 05 do'stlar, bozoringizni bersak aka, salomat bo'ling. Qiziq ko'ringlar avtomashina. Egalaridan avtomashina. Bizniki YouTube'da aka, Barakot Uz kanalda yozsangiz chiqadi aka. Barakot Uz. Aha, Barakot Uz. Aha, hamma harfda yozaveradi. Obunachilarimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark sizlar uchun egalaridan, obunachilarimizdan ko'ringlarchi, xudo xolasa ma'qul bo'ladi. JSV rangda qancha yurdi 12? 128 ming. Quyma diskda mashinamiz chiroyli holatda, salonlari bilan bir tanishtirib o'tamiz. Chexollar taqilgan avtomashinaga poli ko'ringlari bor, orqasini ochamiz. Aha, konditsioneri yo'g'idan, shu birinchi pozitsiyasini ko'rib turganimizdek. Yaxshi, endi bor holatlari uni chizilib, katta sinov bo'lib boshlab bo'lmagan. Yaxshi, qaramini ham mashina. Motor hadoylari yaxshimi aka? Motorda nuqsonlari yo'qmi? Motorda nuqsoni yo'q, 5 konditsioner, gazlar qo'yildi, standart motormiz, akkumulyatorlari yangi ekan. Dokumentlar qanday bo'ladi? Daverni soldi sotdi, bitaveradi, muammo yo'qmi? Dokumentida muammosi yo'q. Spakda orqasini bir ko'ring. Orqa holatlari, gazi temir, shaffofdan, zapas baloni yo'q ekan, orqa pollari. Go'zal, endi zapas balon deymiz, endi bir 200 mingga bitadigan narsa u narsa. Otta talash tortish qilishdi kerak-ku, endi bormi yo'qmi ko'rib beramiz. Hop, aka buni kraskalari qanaqa? Kraskasi toza aka. Toza, nuqsoni yo'q. Narxini qancha aytyapsiz? Kelishtirib. 5800 kam bor. 58 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz ham bo'ldimi? Bor. Qanchaga bermading? 52. 5200 ga bermading, usti yursa gaplashamiz. Bir 3000 dollar puli bo'lsa, oyana oymoy yozib olishni. Bank bo'lsa qilib beraverasizlar-da, o'zlantirib kiz berasizlar. Dokumentlarda aytdik, daverni soldi sotdi. Muammosi yo'q. Telefon nomer 93. 93 060. Aha. 0710. 060 0710. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'ling, yaxshi kunda ko'rishaylik. Layklar bosib turing aka. Bor bo'ling. Qiziq ko'ringlar o'zimiz obunachilardan do'stlar. Spaklardan xudo xolasi yana ko'rsatishga harakat qilaman. 19-yil Nexia 3 ning navbatdagisi bo'ladi. Sizlarga ko'rsatadiganim. Hop, charm xo degan balon qo'yilibdi. Diskga qo'yilgan. Yo'q, o'ziniki ekan. 4-chi pozitsiya avtomatdan bo'lyapti. Qancha yurdi aka 19? 111 ming yurdi. Salon holatlari, chexollar ko'rsatsak, barlari bor. Avtomatga rubka yaxshi tarif etgan holat. Yuzan endi. 19-yilgi mashina. Qondoqasini ochamiz. Ko'rsatib o'tamiz sizlarga, shumka-pumka qilinmadi. Motor hadoylar yaxshimi aka? Motorlar behijolat. 1.5 avion motor, injektor 4-chi pakelini gaz qo'yildi avtomashinaga, konditsionerlar bor. Atlant akkumulyator, zapravkani chekkaga chiroyli joyga qo'yishibdi. Kraska chiziq-chiziqlari qanaqa aka? Yo'q, yo'q aka. Toza mashina. Dokument nima qilib beramiz? Daverni soldi sotdi. Orqa kirilovda kichkinagina petnochasi bor deyishdi akalar. Ana holatlari yaxshi, zapas balon.
Hop yaxshi aka, dokument. Daverni soldi sotdi bitta o'ranim. Muammo yo'q. Narxini qancha aytyapsiz? Kelishtirib aka. Aka 9200 kelishtirib. 92 dan o'tib beramiz, a? Bermaganlar ham bo'ldimi savdoda aka? Baho qilishdir. 86 87 gacha bermadik. 3500 4000 puli borga aka. Yo, nasiyaga chiqmaydi. Faqat naqd pul bilan, a? Naqd pul bilan telefon qilaverasizlar, do'stlar. Tirikchilikdami, dehqonchilikmi aka? Tirikchilik. Tirikchilikda. Telefon nomer 94li 713 2018 telefon qilasizlar do'stlar. Mashina qiziqarli, yaxshi holatda, narxi bo'lsa ham inshaalloh yaxshi. 9200 kam bordi ishlayapti. Nexia 1 da muxlislar uchun bitta Nexia 1 2007-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi tozasi ekan, juda go'zal mashina. Chiroyli holatda do'stlar. Sizlarga ilinib bir syomkasini qilyapman. Balonlar zavod qancha yurdi aka, yetdimiz. 174000 yurdi. Nu prostoy ekan avtomashina. Xohlasa holatlari chiroyli. Next 2 dan rul qo'yilgan, to'shachasi bor ekan. Tixol degandek avshifkala, yaxshi. Next 1 uchun holati yaxshi do'stlar. Inshaalloh 174000 mana. Bosib o'tgan masofasini ko'rsatdim. Magnetofon bor. Oldorqasini ochamiz. Gazlar uchinchi pakali, emulyatordan bilamiz. Shunga pumkasi yo'q, mashina holati. Yaxshi. 1.5 dons motor avtomashinada, konditsioner gidravlikasi yo'qdan ekan, standartni. Hamma narsamiz, akkumulyator holatlari yaxshi. Aka, buni motorda chiqimlari, yoq rasxodlari yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, behajolata, o'ziz mingan mashinam tirikchilikdami aka? Tirikchilikda, yo'lida qilib beramiz. Kraskalari absolyutna toza. Kraskasi top toza. Nexia 1 da qiziqqanlari, mana ichlari bilan ham bir ko'ringlar, mashina. Endi hamma mashina maqtorasanmi degan kommentariyalar ham bo'lyapti, lekin men imkon qadar shu maqtaydigan mashina syomka qilishga harakat qilyapman bunachilar. Bu holatlari yaxshi, shaytamanu bir. Shakarob mashinani ko'rsatgandan 5-600 dollar arzoniga, lekin sal qimmatroq olib, maza qilib minib, maza qilib sotgan yaxshi mashinani. Bu tavsiya xolos. Aka, buni pulini qancha aytyapsiz sen kelishtirib? 5800 deyapti. 508 dan o'tib beramiz aka. Bermaganingiz ham bo'ldimi? Savdoda baho qilishdim. Hali bir yopish savdosi bo'lmadi. 5800 kam bor. 2.5 ming suyuq puli borgan bitadimi aka? Variantga chiqmaydi. Variantga chiqmaydi. Naqd 5000 puli borgan aka, ketadimi? 5.5 atrofida. Dokumentlar daverni soldi sotdi bitadi. Naqd qancha aka? Nimasi? Kelishgani 5.5 atrofida dedi. Xudo xolasa qiziq ko'ringlar do'stlar. Ey, kam bormi deyman deb. Telefon nomeri aytib beray aka. 33 031 0507. 031 0507 do'stlar, qiziq ko'ringlar, mashina o'ta chiroyli holatda ekan. Bozoringizga salomat bo'ling. Obunachilar, Andijondan tayyorlangan videorolikimizga yakun yasaymiz. Joyida video ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlaysiz. Sizlar Andijon bozorini sog'ingan do'stlarimiz, kommentariyada kutib qolaman. Kimga qanday avtomashina kerak bo'lsa, ertaga xudo xolasa Farg'onadan chiqaramiz do'stlar. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.